Bugun boshqa sohalar qatori yuqori kuchlanishli elektr tarmoqlari yo'nalishida ham tajribali kadrlar tayyorlash, muhandis-texnik xodimlarning malakasini oshirishga talab ortib bormoqda. O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati hamda Rossiya Federatsiyasi energetika vazirligi tasarrufidagi Sankt-Peterburg energetika malaka oshirish instituti o'rtasida tuzilgan memorandum hamkorlikning ana shu jihatlarini ham qamrab oladi. Respublikamizning magistral elektr tarmoqlarini ishlatish va rivojlantirish, magistral elektr tarmoqlari orqali elektr energiyasini yetkazib berish va davlatlararo tranzitni amalga oshirish, mazkur yo'nalishda qo'shni davlatlar bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'yish O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati faoliyatining asosini tashkil qiladi. Bugun mazkur tarmoqqa zamonaviy va qulay texnologiyalarni qo'llash, jahon standartlariga mos texnikalardan foydalanish va o'z navbatida muhandis-texnik xodimlarning bilim va malakasini oshirib borish masalalariga jiddiy e'tibor qaratilgan. O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati shu vaqtga qadar Rossiya Federatsiyasi energetika vazirligi tasarrufidagi Sankt-Peterburg energetika malaka oshirish instituti bilan mustahkam hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ygan bo'lib, o'tgan yili kompaniyaning bir guruh xodimlari mazkur institutning malaka oshirish kurslarida onlayn tarzda ishtirok etgandi. Ana shu hamkorlikning davomi sifatida jamiyat va institut o'rtasida magistral elektr tarmoqlari filiallari muhandis-texnik xodimlarining malakasini oshirish bo'yicha hamkorlik memorandumi имзоланды. На сегодняшний момент имеются существенные результаты нашего сотрудничества. Shu vaqtga qadar olib borgan hamkorligimiz sabab yaxshi natijalarga erishganmiz. Xususan, 2020-yilda 35 nafar o'zbekistonlik mutaxassis institutimizda malaka oshirgan. Bu memorandum ikki tomon uchun ham hamkorlikning yangi imkoniyatlarini taqdim etadi. Albatta, elektr tarmoqlari bo'yicha natijadorlikning oshishi va xavfsizlikning ta'minlanishi ko'p jihatdan mutaxassislar malakasiga bog'liq. Shu bois, aynan mutaxassislar bilim va tajribasini oshirishga qaratilgan hamkorligimiz muhim va davomli bo'ladi deb hisoblayman. Tomonlarning ma'lum qilishicha, mazkur hujjat yuqori kuchlanishli podstantsiya va elektr tarmoqlarida xizmat qilayotgan mutaxassislarning ish samaradorligini oshirishga hamda magistral elektr tarmoqlari faoliyatini yangi bosqichga olib chiqishga xizmat qiladi.